Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. 3-paradagi navbatdagi laboratoriya mashg'ulotimizni sizlar bilan birgalikda boshlaymiz. Ushbu laboratoriya mashg'ulotimizning nomi oltin gugurtning ohakli qaynatmasi va uning sifat ko'rsatkichlarini aniqlash mavzusi bo'yicha sizlar bilan birgalikda laboratoriya mashg'ulotini olib boramiz. Xalq tilida oltin gugurtning ohakli qaynatmasini ISO deb ataladi. Ushbu ISO'ni tayyorlashni men sizlarga kichik bir video orqali tushuntirib boraman. Oltin gugurt ohak qaynatmasi. Ushbu qaynatma uzoq tarixga ega bo'lgan qaynatma hisoblanadi. Har tilida biz uni ISO deb ataymiz. Ushbu qaynatmani ko'p yillardan beri dehqonlarimiz hamda fermer xo'jaligimiz keng tarzda foydalanib kelmoqda. ISO'ni ko'pgina kasalliklarga parsha, piranosporioz, unshudring, gudrang chirish, manilyoz, qora rak hamda tokning o'jim kasalliklariga qarshi kurashda yaxshi samara beradi. Bundan tashqari ISO turli xil kanallar hamda tripslarni yo'qotishda ham yaxshi kurash chorasi hisoblanadi. Bundan ko'rinib turibdiki, ISO insekta akari fungisli xususiyatiga ega. ISO tabiat İnsanlar hamda istiqonli hayvonlar entomofaglar uchun kam zaharliligi bilan qolgan pestlardan farq qiladi. Sizlar bilan biz ushbu videoda ISO'ni to'g'ri tayyorlashni o'rganamiz. Hozir biz 50 litrlik ISO tayyorlashni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga 6 kg oltin gugurt, 3 kg so'ndirilmagan ohak, 50 litr suv, soatlar, moya qo'lqoplari, plastik chelaklar, 2 ta yog'och, arametr bome yoki tarozi va 1 litrli banka. Bome tablisasi. Qaynatma tayyorlashimiz uchun bizga qozon, uni yoqishimiz uchun turli xil daraxtshoh shabbalar, banka va avtorlar kerak bo'ladi. Qaynatmani boshlashdan oldin qozonga 2 litr suvni quyib olamiz. Hamda olovni yoqishni boshlaymiz. Qo'llarimizga himoya perchatkalarini taqib olganimizdan so'ng tarozi yordamida 3 kg sifatli so'ndirilmagan ohagimizni tortib olamiz va qozonimizga solamiz va so'ndirishni boshlaymiz. Undagi qattiq tosh, kesak va shunga o'xshagan boshqa narsalarni olib tashlaymiz, bo'lmasa sifatsiz chiqib qoladi. Va unga qolgan 48 litr suvimizni solamiz va aralashtiramiz. Hamda ohak sutini hosil qilamiz. 6 kg oltin gugurtni o'lchab olganimizdan so'ng uni qozonga solamiz. Albatta bu paytda olovimizning balandligini parallel ravishda balanslatamiz va uni aralashtiramiz. Yog'och orqali uni sathini o'lchab olamiz. Yo'latma sathi o'lchangan va ushbu sath bo'yicha aralashtirib turamiz. Aralashmamiz qaynagandan so'ng 20 minutdan keyin uni biz yana bir marta o'lchab olamiz. Ushbu qaynatma 70 minut davomida qaynatiladi. Mana 20 minut o'tdi va endi uni sathini o'lchab olamiz. Ko'ryapsizlarki, bu yerda qaynatmamiz 1 va 1,5 sm'ga kamaygan. Unga suv qo'shamiz. Ushbu suv qo'shishimiz qaynatmamiz tayyor bo'lishiga 15-20 minut qolgunga qadar qo'shiladi. Undan so'ng qo'shilmaydi. Tayyor bo'lgan soyimiz rangi olcha rangda yoki to'q jigarrang rangda bo'ladi. Uni tayyor bo'lgandan so'ng 20 minut davomida tindirib qo'yamiz. Tindirilgandan so'ng uni bir marta yaxshilab chayqatib olamiz va gradusini aniqlaymiz. Bizda bome va arametrlar bo'lmaganligi sababli oddiy sharoitda tarozida aniqlaymiz. Buning uchun biz bankaga 1 litr bankaga ISO'ni qo'yamiz hamda tarozida tortamiz. Ko'ryapsizlar, 1,5 kg bo'ldi. Bu o'ta sifatli ISO'ligini bildirmoqda. Endi uni ishchi eritma tayyorlash uchun idishga 10 litr suvni qo'yamiz hamda 560 gram ISO'ni qo'yamiz. Mana uni ustidan endi 10 litr yana suv quyib olib, ishchi eritmamizni sepishga tayyorlaymiz. Ushbu ishchi eritmani asosan
yozgi paytda sepadigan bo'lsak, past graduslilarni sepishimiz kerak bo'ladi. Hamda to'g'ri sifatlisini, to'g'ri sifatli isoni sepishimiz kerak. Agar sifatsizini sepadigan bo'lsak, o'simliklarda turli xil yaralar va kuyish holatlari yuzaga keladi. Ortib qolgan isoni saqlashimiz uchun uni ustiga kerosin, dizel, avtol kabi yoqlardan ozgina quyib qo'yib, salqin xonada saqlaymiz. Bu saqlashimiz 3 oygacha muddatgacha belgilashimiz mumkin. Endi asosan erta bahorgacha isoni 5 graduslilarda sepiladi. Undan so'ng havo isiganda, vegetatsiya davrida esa biz asosan 0.5, 0.75 hamda 1 graduslilardan foydalanishimiz mumkin. İso mevali daraxtlarni tikanalari, parsha va uni shudring kasalligiga nisbatan uzumning kanalari hamda odiumiga g'ozaning o'rgimchak kanasiga nisbatan bir marta ishlov berishimiz mumkin. Endi sanitar gigiyena qoidalari to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, issiqni tanlashda ishlatilgan barcha jihoz va asboblarimizni iste'mol sodasi yordamida yaxshilab yuvib, tozalaymiz. Hamda ortib qolgan issiqni saqlash davrimizda uni hech qanday metal idishlarda saqlashimiz mumkin emas, chunki ular reaksiyaga kirishib, boshqa bir moddaga aylanib borishi mumkin. Bundan tashqari ushbu son sepayotganimizda havo harorati o'ta baland bo'lishi kerak emas, hamda yog'ingarchilik va shamol bo'layotgan bo'lishi kerak emas. Iso bilan ishlash muddatini 5 soatgacha deb belgilanadi. Undan ortiq ishlash mumkin emas. Iso turli xil zamburug'lik kasalliklaridan tashqari turli xil zararkunandalarni ham qo'rqitish, ya'ni repellentli xususiyatiga ega. Shuning natijasida o'simliklarimiz zarar kurandalar bilan kam zararlanadi. Bundan tashqari o'zini hidi mavjud bo'lib, u hidi vodorod sulfid hidiga o'xshaydi. Turli xil zarar kuranda hamda qushlardan o'simliklarimizni himoya qilishimizda bizga yordam beradi. Mana hurmatli talabalar, sizlar ushbu videoni ko'rdinglar va isoni qanday usulda tayyorlanishini o'rganib oldinglar degan umiddaman. Agar mavzu bo'yicha savollaringiz bo'lsa, savollaringizni guruhda bemalol berishlar mumkin. Karantin qoidalariga rioya qilgan holda uylarda onlayn tarzda o'simliklarni kimyoviy himoya qilish vositalari fanidan darslarga qatnashishingizni so'rab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat.